Assalomu alaykum YouTube kanalimiz a'zolari. Mana 2025-yil 2-iyul sanasida mana karmin noklarimizni terim jarayonlarini boshladik. Mana o'sha mashhur karmin nok 30 ming so'mdan sotildi. Shu oyda oxirlariga, keyingi oyda boshiga deb o'tgan oyda videolarni qo'yganmiz. Mana xudo xolasa mana iyulni boshlarida terim jarayoniga tayyor bo'lib, mana pishib yetildi. Mana shu bir tup nokimizdan mana bir yashik o'rtacha 5 kilo chiqaveradi mana. Mana terilayotgan holatlari mana bu tomonlarni terganmiz, mana terilgan joylardan ko'rsatib qo'ying. Mana bu tomonlarni mana terib ketyapmiz. Bu nokimiz 5 yoshlik bo'ldi. 5 yoshda mana shuncha hosil bergan. Buni tagi behiga ulangan. Buni tagini behi, tepasi mana karmin nok. Mana iyulni boshlarida mana xudo xolasa sotildi bu. Birinchi terimini terib ketilyapti. Bu hozir standart bir xilda bo'lganligi uchun buni sidirma qilib uzilyapti. Xudo xolasa bu karmin nokdan boqsalaring, xudo xolasa sizlar ham shunaqa qilib bog'lardan mevalarni uzib sotasizlar. Ko'chatlarga zakasini olishni boshlaganmiz. Barcha turdagi mevali ko'chatlardan bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu nokimizni sxemasini ko'rsatib qo'ying. Mana 1 metrga mana 5 metr ekilgan. Mana Bobom ukamiz ham keldi, keling Salohiddin. Ormela. Qalay bo'lyapti Murodjon aka? Charchamaysiz, tuzimsiz qalaysiz? Mana oldingi oyda iyulda iyulning boshlarida teriladi deganmiz. Xudo xolasa mana terim jarayonlari Boshlab yubordik, sal ertaroq. Xudo xolasa Salohiddin, yana bir sizga bitta savolim bor uka. Karmin nokdan boq qilaman deganlarga nima demoqchisiz? Mana videoga biz obunachilarga yangiliklar bo'lsa, misol o'zi dastarlar bo'lsa bir aytib o'ting. Karmin bog'dan boq qilinglar, zo'r nok. Baquvvat bo'lib katta bo'ladi. Kasallikka chidamli. Eng qizig'i tez mevaga kiradi. 3 yilda o'sha daromad olasiz, eksiz. Salohiddin ekkan ko'chatni ekkan yilingizdan keyin nechinchi yildan, necha yoshda o'sha daromadga kirishni boshlagansiz? 2-yili bitta-ikkitadan qildi, yedik, maza qildik. 3-yildan daromadga kirdik. Mana hurmatli obunachilar, mana karmin nokdan eksalaring, mana ekkan yillaring bitta-ikkita hosil beradi deb men o'zim ham aytib o'tganman. Mana isboti 3-yildan to'liq daromadga kirasizlar. Bu videomizga like bosib, shunaqa karmin nokdan va boshqa mevali ko'chatlardan boq qilaman degan tanishlaringga jo'natib qo'yinglar. Bizga obuna bo'lib ketishni unutmanglar.